7 AA Ахат Каймон 150 миллионга олган. Того номерни қанчага олдингиз? 700 миллионгами? Ха. Қайердан? Тошкентданми? Тошкентдан. 7 AA. Ахат Каймон 150 миллионга олган. Ха, мага етмайди. О, бу бензинми, газми? Отми? Yazın verin toku. Şaklantırış yok gerek. Umumun yotokhaneler uzun eğer devletlik ve çasnik olsa benimce onu ne basıyam onu sıfatıyam uçlap tür sıfatıyam studentlerge birliyetken hizmetken sıfatı aşar mı dedigen. Lekin bizde de anı bir malumatı yok ki studentler neş bulundan icereye alışı kurtarar. Mesela Toshkentga kelib, neç bulundan icereye alışı şunaki bir aprosnik yok. Neçidir faizi masalan 100 mingdan nechidir foizi, 200 mingdan nechidir foizi, 500 mingdan nechidir foizi, 1 million so'mdan olishga imkoniyati bor. Qanaqa xona xohlayapti? Bitta o'zi yotish xohlayaptimi? 4 kishi yotish xohlayapti. Shuni bir aprosligimizni hurmatli rektorlarimiz qilib bersa, unga qarab biz ham bitta yo'l xaritasi qilardik. 478 nafar bola operatsiya qilinadi. Ko'ngil ko'zi loyihasi doirasida Qashqadaryo viloyatidagi oftalmologiya shifoxonasida bo'ldik. Shifoxona faoliyati va bizning xayriya aksiyamiz doirasida bu yerda tekshiruvdan o'tayotgan jajji bemorlar bilan tanishdik. Aksiyaning birinchi bosqichi o'z yakuniga yetdi. Hozirgi kunga qadar respublika bo'ylab 2964 nafar bola tekshiruvdan o'tkazildi. Navbat ikkinchi bosqichga. Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi markazi mutaxassislari ko'magida bolalar ko'zlarda o'tkazilishi lozim bo'lgan jarrohlik aralashuvining qiyinlik darajasiga ko'ra kategoriyalarga ajratildi. Bundan kelib chiqqan holda bolalarning ba'zilari viloyat kasalxonalarida, ba'zilari Toshkentda operatsiya qilinadi. Ayrimlari esa xorijdan jalb etilgan mutaxassislar yordamida davolanadi. Jami bo'lib 478 nafar bola operatsiya qilinadi. Bu 630 operatsiyani o'z ichiga oladi, deydi Saida Mirziyoyeva. Majlis bir soatdan oshmasligi kerak. Majlis o'tkazmasa kasal bo'ladiganlar o'z uyida yig'ilish qilsin, dedi prezident. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy etish bo'yicha selektor yig'ilishini o'tkazdi. Yig'ilish davomida davlat rahbari majlislarni qisqartirish bo'yicha topshiriq berdi. Mahalla xotin-qizlar qo'mitasi, bankirlar, soliqchilar va jamoat tashkilotlarini majlisga chaqirishga hech kimning haqqi yo'q. Majlis vozlikni yig'ishtirish kerak. Bir ikkita katta-katta odamlar majlis qilishga kasal bo'lgan. Soatlab yig'ilish o'tkazmasa tura olmaydi. Mana shunday majlislarni qisqartirish bo'yicha ko'rsatma berdim. Bundan buyog'iga kecha kunduz majlis qilgan odam ishdan ketadi. Shu masalada kerakli topshiriq berildi. Majlis qilishga kasallar bo'lsa uyiga borib 3-4 soatlab majlis qilsin. Shu vaqtgacha yetarlicha majlis qildik. Endi kerak emas. O'zbekiston sharoitida 1 soatdan ortiq yig'ilish o'tkazish mumkin emas, dedi prezident. Rossiyada o'zbeklar uchun ҳақорат ҳисобланган Эшак ресторани ёпилди. Екатеринбургда россиялик санъаткор Сергей Светлаковнинг Эшак номли ресторани ёпилди. Muassasa 2016 yildan beri ishlaydi, ammo 2020 yil martidan boshlab restoranning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida restoran vaqtincha karantinga olinganligi to'g'risida xabar paydo bo'ldi. Kuzda esa qayta ochilmasligi aniq bo'ldi. Bino egalari yangi ijrochilarni qidirishni boshladi. Sergey Svetlakov ommaviy axborot vositalariga nima uchun eshakdan voz kechishga qaror qilganini aytib berdi. Mamlakatimizda ko'plab korxonalar bilan sodir bo'lgan narsa, afsuski sodir bo'ldi, dedi u. Qiyin paytda biz ijara haqqini kamaytirish borasida kelish olmadik. Sergey Svetlakov eshakni Yekaterinburgda 2016 yil dekabrda tug'ilgan kunida ochgan. Restoran ochilishdan oldin ham Ural-Ўзбекистон uning nomidan g'azablanishgan. Ural-Ўзбекистон do'stlik jamiyati hatto restoranning ekstremizmga oid reklamasini tekshirishni so'radi. Shu bilan birga Yekaterinburgdagi o'zbek diasporasi bu nomni haqoratli deb hisobladi. Restoran uchun reklamani ko'rganimda hayratda qoldim. Bu Toshkentda rus restoranini ochish va uni cho'chqa deb nomlanish bilan bir xil. Hatto menga boshqa millat vakillari ham qo'ng'iroq qildi. Ular sharmandali deyishdi, deganda Ural-Ўзбекистон do'stlik jamiyati vakili Abid Turatov. Turatovning so'zlariga ko'ra, ochilishni reklama qilgan fotosuratda Svetlakov milliy o'zbek kiyimi chopon bilan tasvirlangan. Xuddi shu eshak tumshug'ini palov solingan idishga tiqadi. Butun rasm Turatovning so'zlariga ko'ra, bu juda haqoratdir. Bayden Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirligiga qurol yetkazib berishni to'xtatdi.
AQSh prezidenti Joe Biden ma'muriyati Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirligiga qurol yetkazib berishga vaqtincha taqiq qo'ydi. Ma'lumotlarga ko'ra, ma'muriyat rasmiylari Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirligidagi F-35 qiruvchilariga aniq qurol sotish bo'yicha sobiq prezident Donald Trump davrida kelishilgan milliard dollarlik bitimlarni tekshirmoqda. Birlashgan Arab Amirliklarining samolyotlarini sotish Biden prezident lavozimini egallashidan 1 soat oldin tasdiqlangan. Endi AQShning yangi rasmiylari ushbu qurol Yamanda ishlatilmasligiga ishonch hosil qilmoqchi. Sayyorada yangi urush o'choqlari paydo bo'lishi mumkin. Ichki muammolarda boshqa davlatlarni ayblashga urinishlar harbiy kuch ishlatish xavfini oshirmoqda. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin o'z chiqishida ma'lum qilgan. Savdo to'siqlaridan foydalanish, noqonuniy sanksiyalar, moliyaviy texnologik axborot sohalarini cheklash, qoidalarsiz bunday o'yin bir tomonlama harbiy kuch ishlatish xavfini keskin oshiradi. Bu jiddiy xavf, deydi Putin. Rossiya rahbari u yoki bu bahona bilan harbiy kuch ishlatilishini nazoratda tutayotganini ta'kidladi. Bu sayyoramizda yangi urush uchoqlarini paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Bu masala hammamizni xavotirga solmay, iloji yo'q. Biz tashqi siyosiy tashviqot retorikasining o'sib borayotganini sezmoqdamiz. Itoatkor boshqariladigan sunniy yo'ldoshlarning roliga rozi bo'lmagan mamlakatlarga bosim va amaliy harakatlar mohiyati yanada tajovuzkor bo'lishini kutish mumkin, deydi Rossiya prezidenti. Menimcha hozirgi davrda vaziyatni chin dildan baholash xayoliy muammolarga emas, balki xalqaro hamjamiyat uchun juda muhim bo'lgan nomutanosibliklarni bartaraf etish va haqiqiy global muammolarga e'tibor qaratish juda muhimdir. Faqatgina birgalikda global isish, o'rmon resurslarining kamayishi, biologik xilma-xillikning yo'qolishi, chiqindilarning ko'payishi va okeanning plastik ifloslanishi kabi muhim muammolarni hal qilishda oldinga siljishimiz mumkin. Hozirgi va kelajak avlodlari uchun iqtisodiy rivojlanish va atrof muhitni muhofaza qilish manfaatlari o'rtasida maqbul muvozanatni topish kerak, deydi Rossiya Federatsiyasi prezidenti. O'sha deputat men edim. G'aniyev Akmal Saidovning qichiq izohlari bo'yicha e'tiroziga javob qaytardi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 128 moddasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi tegishli taklif kiritilgandan keyin 6 oy mobaynida Konstitutsiyaga o'zgartirishlar hamda tuzatishlar kiritish to'g'risida keng va har taraflama muhokamani hisobga olgan holda qonun qabul qilishi mumkin. 27 yanvar kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining demokratik institutlar, nodavlat tashkilotlar va fuqarolarning o'zimiz boshqarish organlari qo'mitasi tomonidan Qonunchilik muammolari va parlament tadqiqotlari instituti bilan hamkorlikda saylov qonunchiligini takomillashtirishning dolzarb masalalari mavzusida davra suhbati tashkil etildi. Unda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Doniyor G'aniyev, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari Akmal Saidovning ba'zi e'tirozlariga javob qaytardi. Akmal Xolmatovich Konstitutsiyaning 128 moddasi bo'yicha jurnalist, bloger va deputatlar tomonidan bilib-bilmay har xil qichiq izohlar bo'lyapti, dedingiz. O'sha deputat men edim. Men ushbu moddaning muddati yoki kiritilishida xatolik bor degan fikrni aytmadim. Mening taklifim shundayki, 128 moddada Konstitutsiyaga o'zgartirishlar hamda tuzatishlar kiritish to'g'risida keng va har taraflama muhokama belgilab qo'yilganini inobatga olib, birinchi o'qishda qabul qilingan qonun loyihasini veb-saytimiz orqali jamoat chilik muhokamasiga qo'ysak, bu turli xil tushunmovchiliklar va mavzuning blogerlar tomonidan noto'g'ri talqin qilinishining oldini olardi, deydi Doniyor G'aniyev. Deputatga ko'ra, ushbu taklifni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov ham qo'llab-quvvatlagan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri ham aynan ushbu fikrga qo'shilib, palata qarorida qonun loyihasi Qonunchilik palatasi veb-saytida yoritilishini qayd etdi. O'ylaymanki, bu jamoatchilik orasida yuzaga kelayotgan noto'g'ri to'lqinlarning oldini oladi, deydi G'aniyev.